Cristiano Ronaldo yana jahon chempionligisiz qoldi. Assalomu alaykum. Portugaliya terma jamoasi Marokashga 0-1 hisobda mag'lubiyatga uchradi. Angliya terma jamoasi jahon chempionatlari tarixida eng ko'p chorak finalda mag'lubiyatga uchragan jamoa sifatida tarixga kirdi. Ular 7 marta shu bosqichda qolib ketishdi. Angliya terma jamoasi futbolchisi Harri Keyn Qatarda bo'lib o'tgan jahon chempionatida 5 o'yinda 2 gol va 3 assist qayd etib, turnirni tark etdi. Fransiya terma jamoasi darvozaboni Ugo Lloris Angliyaga qarshi o'yinda 6ta yaqqol sev qayd etdi. Kunning ikkinchi o'yinida esa Fransiya Angliyani kichik 2-1 hisobda yengishga erishdi. Jahon chempionatining yarim finalida Marokash Fransiyani ko'ramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa obuna tugmachasini hamda bitta like bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham ustiga bosib qo'ying chunki u yangiliklar o'tkazib yubormaydi.